Do'stlar, bu videomizda sizlarga Egalidan salonimizda sotib berarga kelib turan Nexia 2 avtomobilimizni ko'rsatib, reklama qilib beramiz. Oxirigacha ko'rib, kuzatib borishlaringizni so'rab qolamiz. Narxi ma'qul bo'lsa, bemalol mashinamizni kelib xarid qilib ketaverasizlar. Pastda biza bilan bog'lanish uchun nomerlarni qo'yib o'taman, do'stlar. Bo'lmasam boshladik. Mashina ishlab chiqarilgan yili 2015 yil. Donus 1.6 motor bo'ladi mashinamiz. Yurgan пробег i 125 ming kilometr, краска si 100% родной ekan mashinani. Yumshoq polon, metan gaz, hamma наворот lari bor. Tayyor holatda mashinamiz, bahosini 73 million so'm aytadilar, do'stlar, ustida kelishib beriladi. Egalarini ham chaqirib beramiz, kelishtirib savdo qilib olaverasizlar. Aytilishi 73 million so'm. Mashinamiz Donus 1.6 motor, lyuks, konditsioner bo'ladi. Bir qator ko'rib o'tamiz. Yumshoq polonlar bilan jihozlangan. Metan gazlari qo'yilgan, tayyor holatda mashinamiz. Ina, do'stlar. Salon holatlari ham ideal, teylari to'shalgan, evakor poliklar, o'zini родной чехол larida turibdi mashinamiz. Yurgan пробег ini ham ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, do'stlar, 125 762 kilometr. Tayyor holatdagi mashinamiz. Kuzov holatlari ham ideal mashinada, hech qanday defektli joylari yo'q. Ustalaringizga ko'rsatib, tekshirtirib xarid qilaverasizlar. Metan gazlari bor. Donkrat, balon, ko'z, запаска lari joy joyida, tayyor holatda turibdi. Ina, do'stlar. Zo'r состояние da mashinamiz. LDZ zavod. Заводской germetiklarida turibdi. Kuzov holatlari ham ideal, ko'rib turganlaringizdek hech qanday defektli joylari yo'q. O'zlaringiz uchun ustalaringizga ko'rsatib, tekshirtirib xarid qilsangizlar bo'ladi mashinani, do'stlar. Motor qismiga keladigan bo'lsak, aytib o'tganimdek, Donus 1.6, lyuks, konditsioner bo'ladi mashinamiz. Kuzov ham, texpasport ham 2015 yil, LDZ zavod germetiklarida turibdi, заводской. Metan gazlar установка qilingan. Tayyor holatda mashinamiz, do'stlar. Aytilish bahosi 73 million so'm, ustida kelishiladi. Kelaverasizlar, do'stlar, kutib qolamiz. Ustida egalarini ham chaqirib beramiz, kelishtirib savdo qilib olaverasizlar. Kelsangizlar, do'stlar, salonimizda hamma turdagi avtomobillarimizdan bor. Bemalol kelib, arzon kelishib savdo qilib ketaverasizlar. Sizlarda ham shunday sotiladigan mashinalaringiz bo'lsa, bemalol kelsangizlar bo'ladi. Kelsak narx olamiz, kelishmasak sotib berish variantlari bor. Savdolarimiz ham mavjudda, do'stlar. Sotiladigan mashinalaringiz bo'lsa, kelsangizlar bo'ladi bemalol. Savdo neda zo'r bo'lsa, mashinalaringiz shu yerda tez sotiladi, do'stlar. Kelaverasizlar, kutamiz. Rahmat.